Yana bir bor g'oyibona ko'rishmagan muxlislarimiz uchun assalomu alaykum. Siz bilan Turfa olam. Hozirgi sizning e'tiboringizga taqdim qilinajak ma'lumotlarimiz terma, ya'ni kim har xil mavzularda bo'lib, ishonamizki, ular sizda ijobiy taassurot qoldiradi. Marhamat, tomosha qiling. 2017-yilning 27-mart kuni Buyuk Britaniyaning Northamptonshire grafligida istiqomat qiluvchi kolleksioner Nick Mead ismli kishi dunyoga mashhur eBay auksionida o'zining navbatdagi xazinalaridan birini sotib oldi. Nick aslida harbiy tanklarning ashaddiy muxlisi bo'lib, bugungi kunda uning kolleksiyasida harbiy sohaga tegishli bo'lgan yirik texnologiyalardan, e'tibor bering, 160 tasi bor ekan. Endi mavzuga yaqinroq yondashamiz. O'sha biz gapirayotgan Nick sotib olgan tank ruslarga tegishli bo'lib, u ilgari Iroqda xizmat qilgan. Urushdan keyin esa Britaniya qurolli kuchlari uni o'zlariga musodara qilib olib kelgan. Voqeaning eng qiziq tomoni shuki, u sotib olgan tankning yoqilg'i saqlaydigan idishining ichidan umumiy og'irligi 25 kilogramga teng bo'lgan quyma oltin topilgan. Ushbu oltinlarning narxi esa 2 million funt sterling deb baholangan. Eng achinarli tomoni, Mr. Nickni o'sha topib olgan oltinlarni to'g'ridan-to'g'ri politsiyaga olib borib berganligidir. Politsiya bo'lsa, unga katta rahmat aytib, biz Nick Middan 5 ta quyma oltin olib qoldik degan xat berib, uni kuzatib yuboribdi. Endi esa qariya oltin vasvasasida o'zini qo'yarga joy topa olmay, sarson bo'lib idora-idora qo'lida qog'oz bilan qalam ko'tarib yuribdi. Buni endi foydasi yo'q, Nick amaki. Masalani oldinroq o'ylash kerak edi. Yaponiyada texnikadan va samuraylikdan boshqa mashg'ulot bilan shug'ullanadigan odamlar borligini endi ko'ryapmiz to'g'risi. Tanishing, yaponiyalik realistik janrda ijod qiladigan haykaltarosh Kudzihiro Sudzi. Bu haykaltaroshni eslaganimizning boisi shuki, u yer yuzining hatto yo'l bormagan hududlariga ham tanish bo'lgan MTV kanalini yilning eng yaxshi grimchisi nominatsiyasiga ega bo'lgan ekan. Yaponiyaning Kyoto shahrida 1969-yilning 25-may kuni tavallud topgan bu haykaltarosh o'z sohasidagi hamkasblariga o'xshab, turli mamlakatlarda ko'rgazmalar tashkil qilmagan. Biroq u madaniyatning eng gullab yashnagan markazi hisoblangan Gollivudda filmlar uchun eskizlar yaratish bilan shug'ullangan. Buni qarangki, Blade, Qora kiyimli odamlar, Maymunlar sayyorasining qo'zg'aloni va Batman kabi mashhur filmlar uchun u eng kerakli eskizlarni yaratib bergan ekan. Bu ma'lumot xudo haqqi bizni kulishga majbur qildi to'g'risi. Hammangiz siz ham eshiting. Amerikaliklar uchun bir dona er yoki bir dona xotin bilan bir umr yashash bu o'ta qiyin masala, bu sir emas. Ular bir-biriga umrining oxirigacha to'liq qanoat qila olmaydi. To'g'ri, buni ko'pchilik qila olmaydi, lekin bular ochiqchasiga aytadi qo'yadi. Xullas, mavzuga qaytamiz. Amerikaning Idaho shtatiga tegishli bo'lgan Moskva shahrida ikki egizak aka-uka bundan 25 yil oldin ikki egizak opa-singilga bila turib uylanadi. Bila turib so'ziga qisqacha izoh. Ularning har ikkalasi ham bir-biriga bir tomchi suvday o'xshaydi. Endi eng qizig'i va kulguli tomonini aytamiz. To'y kuni kechasi ikki aka-uka kelishib, ertasi kuni adashib ketmasin uchun o'z yorlarining o'zidan boshqa hech kim ko'rmaydigan joyini chandiq qilib tishlab qo'yishgan ekan. Mana usul. Ha, bizdan so'ramaydimi? Bir qulog'i chandiq qizni qo'yib berardik, tishlash marosimi qulog'idan qaytardi. Turfa olamni kuzatishda davom eting, hali yangi ma'lumotlar oldinda.